Assalomu alaykum, xayrli kun azizlar. Yana bir fayzli go'zal xonadonga yoshlarni vaqt yo'llaringizga kuzatgani keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchab qolmadinglarmi? Baxtli bo'lasan. Assalomu alaykum. Qadamlar asta asta qadam bosar qutlug' bo'lsin qadamlar bilan xiromaylab xumo bilan kelibdi jon dadam mehribon dadam Nega bugun ko'zingizda yosh dadam Bag'ringizda men o'zimni Malikalardek sezaman rost dadam Bergan tarbiyangiz unutmayman hech qachon Sizning aytgan so'zlaringiz yodimda har qachon Endi o'z uyimga bugun Ali Ayzi kelib qarshi marosim bo'lib o'tdi. Hozir jumurda kirmasin, yaqin kirmasin.